Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videoda biz sizlar bilan internetda vabshe bomba pul ishlash yo'li haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin sizlarga LuckyJet Scrum'ni Telegram kanalini ko'rsatib o'tmoqchiman. Agar kimga LuckyJet o'yini qiziq bo'lsa, shu Telegram kanal orqali sizlar har kuni stavkalar olib pul ishlashingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu kanal har kuni stavkalar berib boradi o'zini obunachilari uchun va yana eng zo'r tarafi bu kanal o'zini obunachilari uchun tez-tez voucherlar berib boradi. Voucher nima desanglar, bu sarmoyasiz pul, ya'ni u orqali sizlar balansingizni ko'tarib, pulingizni bemalol yechib olsangiz bo'ladi. Agar kimga bu Telegram kanal qiziq bo'lsa, bu Telegram kanal silkasi opisaniyada va zakriplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'ta bemalol obuna bo'lib qo'yib, sizlar ham LuckyJet o'yinidan pullar ishlab borishingiz mumkin. Endi biz YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkurs g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib olamiz. Endi biz randomli programmamizga o'tamiz. O'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va zagruzit danni tugmasini bosamiz. Hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladilar. Buning uchun vibrat sulchani kommentariya tugmasini ustiga bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, bizani konkursimiz g'olibi do'stlar degan obunachimiz bo'ldilar. Zo'r deb kommentariya yozgan ekanlar, rahmat, sizni yutganingiz bilan tabriklayman. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz pul ishlamoqchi bo'lsangizlar, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad, biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangizlar, men videoni boshlayman. Mana ko'rib turganingizdek, bizani bugungi video obzorimizda Paycash sayti, bu sayt orqali biz mining qilib har kuni pul ishlab borishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, sayt interfeysi, ya'ni ko'rinishi juda zo'r ishlab qo'yishgan. Ko'rib turganingizdek, har xil chiroyli effektlar berishgan. Sayt vabshe bomba ketyapti, yaqinda ochildi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hamma statistikalarni olishingiz mumkin. Pashti bu saytdan 32 mingta odam pul ishlab kelyapti va pashti 30 ming dollarga yaqin bu saytdan pul yechib olingan. Hozirda rezervi bu saytda 24332 dollar. Ko'rib turganingizdek, sayt yengib hozirda top darajada ketyapti. Bu saytda pul ishlashimiz uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tishimiz kerak. Registratsiyadan o'tish uchun tepada ko'rib turganingizdek Sazdat account tugmasi turibdi. Shuning ustiga bir marta bosamiz. Mana bosganimizdan keyin bizga oddiy registratsiya oynasi ochiladi. Ko'rib turibsizlar, registratsiyadan o'tish qiyin emas. Birinchi qatorga email, ikkinchi qatorga parol, uchinchi qatorga potvrdit parol, ya'ni ikkinchi qatordagi parolni yozib, Sazdat account tugmasini bossak bo'ldi, biz saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz. Hozir men o'zimni profilimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi va pastroqqa tushsa bu sayt registratsiyadan o'tganimiz uchun 1 dollar bonus tariqasida beradi. Va bu saytdan plus biz 100 dollar ishlashimiz mumkin. Qanaqa qilib desanglar, mana pastda shartlari bor. Ko'rib turganingizdek, 100 dollarni maydalab sizlar olishingiz mumkin. Har bitta shartini bajarganingiz uchun sizlarga mana opshiy 8 ta shart orqali 100 dollar shundoq taqdim etadi. Bu yerda mana shartlarini o'qib chiqishingiz mumkin. Bu pulni biz yechib ola olmaymiz. Bu mining accountimizga beradi, ya'ni mining accountimizga berib, biz har kuni mana prebil olishimiz mumkin. Ya'ni standart tarif orqali biz kuniga 2-3% prebil olamiz. Ikkinchi tarifni planida biz kuniga 3.5% prebil olamiz va oxirgi tarifi orqali biz kuniga 4.5% prebil olamiz. Ko'rib turganingizdek, bu uchala tarifga sarmoya kiritish minimalkalari bor. Ya'ni birinchi tarifga biz 1 dollardan boshlab sarmoya kiritsak bo'ladi. Ikkinchi tarifiga biz 10 dollardan boshlab sarmoya kirita olamiz. Uchinchi tarifiga biz minimum 50 dollardan boshlab sarmoya kirita olamiz. Ya'ni qancha ko'p sarmoya kiritsanglar, sizlarni kulli prebilinglar shuncha oshib boraveradi. Va yana bu saytda menga yoqqan tarafi, ko'rib turganingizdek, har bir soatda kirib, ya'ni Activate Booster tugmasini bosib, biz prebilimizni 2 baravar oshirishimiz mumkin, ya'ni har bir soatda. Ya'ni 1 soatga amal qiladi bu tugmani bir marta bosganimizdan keyin bizani prebilimiz 2-3 emas, 2 baravar bo'lish kerak. Hozir biz perezagruzka beramiz bir marta. Va ko'rishingiz mumkin 208 dan 4.6% gacha oshdi. Har bir soatda kirib, sizlar mana shunday qilib prebillarni 2 baravarga oshirib borishingiz mumkin. Endi biz bu saytdan kunlik daromadimizni oshirish uchun sarmoya kiritishimiz kerak. Buning uchun mana ko'rib turganingizdek, ko'k tugmani bosishimiz kerak, ya'ni popolniy depozit. Shuning ustiga bir marta bosamiz, yana mana ko'rib turibsizlar, minimum biz birinchi tarifga 1 dollardan boshlab sarmoya kirita olamiz. Biz bugun bu saytga 5 dollar sarmoya kiritamiz. Ya'ni sarmoya kiritish yo'li 2 xil, ya'ni free kassa va kriptovalyuta orqali sarmoya kiritsanglar bo'ladi. Frikassa orqali sarmoya kiritmoqchi bo'lsanglar, Visa, Mastercard, Mir, Kiwi va Yumani internet hamyonlari orqali sarmoya kiritsanglar bo'ladi. Hozir men Payeer orqali sarmoya kiritmoqchiman. Buning uchun mana kriptovalyuta orqali sarmoya kiritishim kerak, ya'ni Tron orqali biz bugun sarmoya kiritamiz. Xohlasanglar boshqa kriptovalyutaning hamyonlaridan sarmoya kiritsanglar bo'ladi. Mana qaysi kriptovalyuta orqali sarmoya kiritish mumkinligini pastga yozib qo'ygan. Kriptovalyutani ustiga bir marta bosamiz va Perity ga Aplati tugmasini ustiga bosamiz. Va bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi va enter your email joyiga biz emailimizni yozib qoldirishimiz kerak va to the next step tugmasini bosamiz.
Mana bosganimizdan keyin hop bizga mana kriptovalyutalarni chiqarib beradi, ko'rib turganingizlar deb. Xuddi shu yerda ko'rsatib qo'ygan kriptovalyutalar orqali bizga sarmoya kiritsak bo'ladi. Hozir 5 dollar bizga mana 75 tron bo'lar ekan. Tronning ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizlar deb bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bizga pastdan mana mashina tron adresi kopirovat qo'lishimiz kerak. Xohlasangizlar shuna qilib kopirovat qo'ysangizlar bo'ladi. Xohlasangizlar copy wallet adres tugmasining ustiga bir marta bossangizlar bo'ldi, bizga kopirovat qilgan bo'lamiz. Endi qaysi kripto hamyon orqali sarmoya kiritmoqchi bo'lsangizlar, o'sha hamyonga o'tasizlar. Men hozir Payeer'ga o'taman. Mana Payeer'ga o'tib oldik, Privacy bo'limiga o'tamiz va bu yerdan biz tronni tanlab o'tishimiz kerak. Mana bosganimizdan keyin bu yoqqa hozirga kopirovat qo'ygan tron hamyonimizni yozib qoldiramiz va endi yana saytga qaytamiz. Mana saytga qaytganimizdan keyin mana copy amount tugmasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosishimiz kerak. Ya'ni bizda saytda ko'rsatilgan summani sarmoya kiritishimiz kerak. Xohlasangiz bu yerdan kopirovat qo'ysangiz bo'ladi yoki copy amount tugmasini bosib sizlar kopirovat qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni saytda ko'rsatilgan summani sizlar sarmoya kiritishingiz shart. Agar sal kamroq sarmoya kiritib qo'ysangiz, balansingizga pulingiz kelib tushmaydi. Endi biz Payeer hamyonga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin summa joyiga hozirgi kopirovat qo'ygan summamizni yozamiz va bizga 2% komissiyasi bilan hamyonimizdan chiqib ketadi. Endi Privacy tugmasini ustiga bosamiz. Va mana ko'rib turganingizdek bizani hamyonimizdan pullar chiqib ketdi. Endi biz saytga qaytamiz. Mana saytga qaytdik. Keyin sizlarga yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Xuddi mana shu oyna ochilgandan keyin sizlar 2 soat ichida bu kriptovalyutaning hamyonga sarmoya kiritishingiz kerak. Agar 2 soatdan keyin kiritsangiz, sizlarning pulingiz saytga kelib tushmaydi. Endi biz bemalol bu oynani yopib saytga qaytib olishimiz mumkin. Mana saytga qaytib oldik. Hozir balansimizda hali ham 1 dollar turibdi. Bir marta perezagruzka beramiz saytga. Mana hali bizani pullarimiz kelib tushmadi. Endi 3-4 daqiqa kutamiz saytga pullarimiz kelib tushishini. Mana 2 daqiqa o'tdi va bizani balansimizga pullar kelib tushdi. Ko'rib turganingizdek 6 dollar bizani standart tarifimizda bo'ldi. Endi pastroqqa tushsak mana uje ko'rib turganingizdek birinchi zadaniya sal to'lib qoldi, ya'ni 50% to'ldi. Keyin yana 50% to'ldirib bizga yana bu yerdan plus mining balansimizga pullar olishimiz mumkin. Endi saytdan pul yechish bo'limiga kelsak, buning uchun mana pul yechish uchun выплатить tugmasi turibdi, ya'ni bo'limi shuning ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizdek bizani pul yechish bo'limiga olib o'tadi, ya'ni bu saytdan hozir men pul yecha olmayman, chunki minimalni pul yechish bu saytdan 30 sent ekan, hozir mani balansimda 30 sent yo'q. Pulni faqat biz Tron hamyonimizga yecha olamiz. Buning uchun mana saqlaning Tron cash flow deb qo'ygan. Sizlar qaysi kriptovalyutaning hamyoningizga pul yechmoqchi bo'lsangiz, o'shandan Tronni olib bu yoqqa yozib qo'yishingiz kerak. Men hozir bu yoqqa o'zimni Tron hamyonimni yozaman va сохранить изменения tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek настройка кэшлик сохранения deb yozuv chiqdi. Хорошо, понял tugmasini ustiga bosamiz va endi biz bu saytdan hech qanaqa muammolarsiz pullar yechib olishimiz mumkin. Endi bu sayt haqidagi keyingi videolarimda men bu saytdan albatta pul yechib ko'rsataman. Demak, ko'rib turganingizdek bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt tilkasi opisaniyada va zakreplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshlab aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib, mani qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid qilaman. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.